O'zbekiston geosiyosiy tanlov oldidami? Nezavisimaya gazeta nashri Rossiya-Ukraina inqirozi fonida O'zbekiston uchun o'rtaga chiqayotgan yangi geosiyosiy imkoniyatlar haqida e'tiborni tortadigan material chop etdi. Bu borada Sharqshunos tahlilchilar intellektual klubi kanalida shunday ma'lumot beriladi. Ma'no tadqiqot tashabbuslari markazi direktori Baxtiyor Ergashev ushbu masala bo'yicha o'z nuqtai nazari yuzasidan nashr muharrirlari bilan o'rtoqlashdi. Ukrainadagi voqealar xorijiy sarmoyalarning ma'lum bir qismi O'zbekiston kelishiga turtki bo'lishi mumkin va davlatning ochiqlik siyosatidan kelib chiqib, ularni O'zbekiston qabul qilishga tayyor. Agar O'zbekiston bu imkoniyatni samarali amalga oshira olsa, respublikada iqtisodiy o'sish sur'atlarini ma'lum darajada tezlashtirish ssenariysi ehtimoli katta. Bundan foydalana olish kerak. Toshkentda yirik investitsiya forumini o'tkazish g'oyasi ham bu mavzuda juda ma'qul va qulay. Lekin O'zbekiston oldida katta bir tanlov turibdi. Mutaxassis fikricha, bir tomondan postsovet mamlakatlari kim bilan qaysi kuch markazida ekanliklarini hal qilishlari kerak. Boshqa tomondan esa g'arb tomonidan bosim kuchayib borishi yaqqol ko'zga tashlanib kelmoqda. Bu o'z o'rnida Toshkent muammolarini emas, balki sarmoyalarni xohlasa, Rossiya bilan hamkorlikni qisqartirish zarurligiga ishora qiladi. Bu tanlov masalasi. Rossiya asosiy tashqi hamkor bo'lib qolsa, buning evaziga nima bo'ladi? O'zbek mahsulotlari qayerga ketadi? Yevropagami yoki AQShgami? Men aslida bunday bo'ladi deb o'ylamayman. Xitoy va uning katta bozoriga ham kirish o'ta qiyin. Shuning uchun Rossiyaga muqobil yo'l yo'q, dedi Ergashev. Rossiya Fanlar Akademiyasi, Sharqshunoslik instituti Markaziy Osiyo, Kavkaz va Volga bo'yi o'rganish markazi ilmiy xodimi Aleksandr Varopyovning aytishicha, avval ham Rossiya va G'arb davlatlari manfaatlari o'rtasidagi muvozanatni saqlash oson bo'lmagan. Bugun esa bu vazifa Toshkent uchun nihoyatda qiyin bo'lib qoldi va O'zbekiston hukumati de-facto geosiyosiy tanlov oldida turibdi. Shu bilan birga Toshkentda strategik qarorlar qabul qilishda ular birinchi navbatda o'z manfaatlaridan kelib chiqishni unutmasliklari kerak. Mamlakat tashqi siyosatining subyektivligi, shuningdek, har qanday tashqi bosimga dosh bera olishi shubhasizdir. O'zbekiston uchun ham Rossiya, ham G'arb, ham Xitoy va Janubiy Osiyo davlatlari bilan aloqalar muhim. O'zbekiston Markaziy Yevroosiyoda turli yo'nalishlarda diversifikatsiyalangan transport logistika yo'nalishlari tarmog'ini qurmoqda. Rossiya O'zbekiston uchun mahsulotlarini sotish bozori, sanoat kooperatsiyasi bo'yicha hamkor, mehnat muhojirlari uchun daromad manbai sifatida muhim ahamiyatga ega. Taxmin qilish mumkinki, G'arb davlatlarining O'zbekistonning Moskva bilan munosabatlar darajasini buzish yoki jiddiy ravishda pasaytirish chaqiriqlari o'zini oqlolmay qolishi mumkin, dedi ekspert. Bu masala yuzasidan siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov shunday fikr bildirdi. Bunday baholar vaqt-vaqti bilan tez-tez yangrab turadi. Agarki e'tibor beradigan bo'lsak, mana birinchi ma'muriyat davrida O'zbekistonning geosiyosati bu dixotomik, ya'ni dixotomik degani oq va qora degani. O'zbekiston biror bir davlatga yaqinlashsa, qolgan geosiyosiy vektorlar bilan aloqani yoki uzardi yoki pasaytirardi. Masalan, Moskvaga yaqinlashganimizda biz g'arbdan anchagina sovdik. Masalan, 2005-yildan keyin yoki unga qadar biz g'arbga orientir olganimizda, aytaylik, Xitoy Xalq Respublikasi yoki Moskva bilan munosabatlarimiz anchagina sovuq edi. Ya'ni biror bir vektorga yaqinlashganimizda o'sha vektorning opponentlari biz uchun ham opponent sifatida talqin qilindi. Shundan kelib chiqib, dixotomik, ya'ni oq va qora geosiyosiy orientir shakllangan edi. Mana O'zbekistonda 2016-yilda hokimiyat o'zgarishi bo'lgan bo'lsa, O'zbekistonda bugun yangi konsepsiya amalga oshirildi. Ya'ni geosiyosat, tashqi siyosat masalasida O'zbekistonning pozitsiyasi shakllanib bo'lgan. Demak, O'zbekiston bugun ko'p vektorli. Birinchisi, ikkinchisi teng vektorli geosiyosiy bir siyosat olib boryapti, ya'ni tashqi siyosat olib boryapti. Bu nima degani? O'zbekiston bugungi kunda bir vaqtimizda Xitoy Xalq Respublikasi bilan juda ham ijobiy munosabatda, Rossiya O'zbekiston ikki taraflama munosabatlari misli ko'rilmagan darajada yuqori bir darajada va ayni paytda g'arb davlatlari bilan, kollektiv g'arb davlatlari bilan yoki Turkiya yoki Janubiy Osiyo, jumladan mana Pokiston, Hindiston yoki boshqa arab musulmon davlatlari bilan munosabatlar ham ijobiy. Bu vektorlar o'rtasida juda ham kuchli ziddiyat yoki raqobat mavjud. O'zbekiston aytadiki, mana bu raqobatda yoki ular o'rtasidagi ziddiyatda bizga ahamiyati yo'q, deydi. Bu ularning shaxsiy ishi, bu ularning shaxsiy munosabati, lekin O'zbekistonning manfaati to'g'ri kelganda, to'g'ridan to'g'ri har bir vektor bilan, har bir davlat bilan o'sha munosabatlarni amalga oshirishga harakat qiladi, deydi. Rossiya bizdan nimani istaydi? Rossiya bizdan o'sha Rossiyaning katta bir loyihalari mavjud, integratsion, kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo bo'lishimizni istaydi.
yoki Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi. Mana bunga ochiqdan ochiq da'vatlar ham mavjud. Lekin O'zbekiston bularga kirgani yo'q. Mana 5 yil, 6 yil bo'lyapti. G'arb bilan munosabatlarimiz ham borgan sari jadallashib boryapti. Lekin g'arb bilan munosabatlarimiz jadallashib borishini Rossiyaga munosabatlarimizni ekstrapolyatsiya qilmaymiz, ya'ni demak, biz g'arbga yaqinlashyapmiz, demak, Rossiyadan sovushimiz, uzilishimiz kerak deb talqin qilmaymiz. Demak, O'zbekistonning mana shu ko'p vektorli siyosati shakllanib bo'lgan yoki ba'zan Turkiya bilan Rossiya o'rtasidagi yoki Turkiya bilan g'arb o'rtasidagi munosabatlar ham yoki uzilib yoki sovuqlashib turadi. Lekin buni O'zbekiston tashqi siyosatiga hech qanday ta'siri mavjud emas. Demak, bugun O'zbekistonda ko'p vektorli va teng vektorli munosabatlar shakllanib bo'lgan va o'ylaymanki, endi mana shu ma'muriyat davrida bu siyosat o'zgarmaydi. Va mana shu ohang aslida O'zbekistonning manfaatlariga to'liq javob beradi. Va shuning uchunki O'zbekistonning ikkinchi ma'muriyat davrida mana bu yo'nalish izchil davom ettiraversa kerak deb o'ylayman. Mana bugungi kunda ham kollektiv g'arb va Rossiya o'rtasida juda ham kuchli bir to'qnashuvlar, munosabatlar shakllangan. O'zbekiston aytdiki, bir tomondan Ukrainaning hududiy yaxlitligini qo'llab-quvvatlaymiz, tarafdorimiz. Lekin konflikt borasida biz neytral qolishga harakat qilamiz, chunki milliy manfaatlarga bu konfliktga aralashish to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun biz neytral qolishga harakat qilamiz degan bir pozitsiya aytildi. Ba'zi bir ekspertlar bundan keyin O'zbekiston o'zining geosiyosiy vektorini tanlash kerak degan bir ohangga aslida O'zbekiston vektorini tanlab bo'lgan va o'ylaymanki, bu o'zgarishlarga sababchi bo'lmaydi. Bu maqola chiqqaniga 1,5 oy bo'lgan bo'lsa-da, u o'zining aktualligini yo'qotgani qaysi ma'nodaki O'zbekistonning o'sha geosiyosiy bir vektor tanlanishi tashqi dunyoda ham, ichki demak, ekspertlar orasida ham kutiladi. Ba'zan shunday bir holatlar kuzatiladi. Lekin mening nazarimda ikkinchi ma'muriyat davrida o'zining geosiyosiy ohangi shakllanib bo'ldi. Geosiyosiy stili deyishimiz mumkin va shundan kelib chiqib O'zbekiston mana shu ko'p vektorlilik va teng vektorlilik siyosatini o'zgartirish ehtimoli nihoyatda kam. Chunki aslida bu O'zbekistonning manfaatlariga juda ham to'g'ri keladi. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari qo'shni Afg'onistondan chiqib ketishdan ancha yil oldin O'zbekiston toliblar bilan demakki dialogni, muzokaralarni boshladi. Mana o'tgan 2021 yilda Afg'onistondan Amerika Qo'shma Shtatlari chiqib ketdi. Va natijada shu narsa ma'lum bo'ldiki, O'zbekistonning toliblar bilan muzokara olib borishi O'zbekistonning geosiyosat masalasida muvozanatni ushlab turish uchun juda ham qulay vosita ekan. Nima uchun? Chunki toliblar bilan agarki muzokara olib bormaganda edi, toliblar bilan muzokara olib borayotgan u yoki bu tarafning paketiga, tarafiga qo'shilish kerak edi. O'zbekiston o'sha geosiyosatda, Markaziy Osiyoda o'zining neytralligini saqlash uchun ham, ko'p vektorli siyosatini saqlash uchun ham, aniqroq aytadigan bo'lsa, yashirmasdan aytadigan bo'lsak, Rossiyaning ODG tashkilotiga qo'shilmaslik yoki Rossiyaning paketiga qo'shilmaslik uchun ham mana toliblar bilan to'g'ridan-to'g'ri muzokara olib borishi nihoyatda maqsadga muvofiq ekan. Demak, O'zbekistonning geosiyosiy yoki tashqi siyosiy ohangi yoki yo'nalishi juda ham yaxshi o'ylangan deb o'ylayman va buni o'zgarish ehtimoli nihoyatda kam. Albatta, O'zbekistonning Rossiya bilan munosabatlar, ya'ni Rossiya bugun birinchi savdo-iqtisodiy hamkorimiz. Buni yashirish kerak emas. Ya'ni O'zbekiston aytayaptiki, ikki taraflama munosabatlarda Rossiya bilan munosabatlarimiz ijobiylashsa ijobiylashadi, oshib borsa oshib boradi, lekin u pasaymaydi. Lekin Rossiya bilan ijobiy munosabatlarimiz Rossiyaning harbiy yoki savdo-iqtisodiy blokiga yoki o'sha katta kollektiv tashkilotiga qo'shilishga sababchi bo'lmaydi, chunki bizning manfaatlarimizga bular to'g'ri kelmaydi degan bir qarash mavjud va bu qarash saqlanib qolaveradi.